1-iyun Xalqaro bolalar kuni 500 dan ortiq подарка Marjana supermarketida sizni kutib turibdi. Nishlatish kerak? Kelish kerak. Filiali Rasenter bozor, Noloqi to'g'risi. Срочно kelish kerak bo'lgani. Yarim soat qoldi, tezlashamiz. Ko'rmaganlar, ko'rganlarga xabar etinglar. Bayram bayramning bo'lsin, bolajonlarimiz hazatsin. 500 dona подарка sizlarniki bo'lishi mumkin. Xo'p do'stlar, bugun Orzudagi to'y jamoamiz yana ko'rganlaringizdek Marjana supermarket yonida hamkorligimda yana katta shou dasturi uyushtirib beradir. O'zini dekoratsiyalari, tanzpollari, DJlari, organizatorlik, ssenariy, shoumerlik hamma o'z shuni o'zida bitadi bugun, xudo xolasa. Bizdan ko'rishda davom eting. Qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli videolar qo'yishga harakat etamiz. Marjan supermarket jamoasi 2024-yildan beri Orzudagi to'y komanda bilan birgalikda shoularni o'tkazib kelyapmiz. Har yil 2024, 2025 yilda, yana bu yil ham 2026 yilda ham yana Orzudagi to'y jamoa bilan hamkorlikda katta shou konsert dasturini bolajonlarimiz uchun uyushtirib beryapmiz. Orzudagi to'y jamoasi xalqimizga qo'ldan kelgancha chiroyli xizmat qilishga harakat qiladi. Do'stlar, yana ko'rib turganlaringiz Orzudagi to'y jamoasi yana katta shouni boshlayapmiz yana. Tayyormiz, oyoqlar, animatorlar tayyor, подарка lar tayyor. Dilshod ham tayyor bo'lsa, Xudo xolasa Marjana supermarket hamkorligida, ko'plab homiylar hamkorligida bolajonlarni xursand etish uchun shouni boshladik. Go! Daha yetkasin. Yüzüm jarı olsun. Lakin yetkimiz işte bu şurada. Şeremin o müstak oldu. Assalomu alaykum Xorazm, assalomu alaykum Urganch, assalomu alaykum bolajonlar, ota-onalar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum hammaga bayramlar bilan tabrikimiz. Ishqilib bugun bolalarni ko'rib turibman, hammaning kayfiyati zo'r. Bugun shu kayfiyatdan esa ozgina yanada kayfiyat qo'shsak, biza bir maqsadimiz va niyatimizga erishamiz degan umiddamiz. Eng katta homiyimiz Jo'rabek og'amiz boshliq Marjona supermarketi bolajonlarimiz uchun mana shunday unutilmas onlarni taqdim qildi. Bir chiroyli qarsak Jo'rabek og'amiz va Marjona supermarketi uchun. Ikkinchi homiyimiz hammamiz biladigan Bunyod Optim savdo majmuasini ham tashakkur bildiramiz. Qarsaklar. Orzudagi to'y organizator jamoasi bugungi kayfiyat va'da beramiz. Eng unutilmas onlarni siza ulashamiz. Demak, Suhrabek hamma narsa tayyor bo'lsa, birinchi shouni boshlaymiz. Birinchi shoumiz shundan iborat. Bolajonlarimizni o'rtasida kim xushray o'ynasa, ya'ni raqsga tushsa, sovg'amizni, umuman hamma bolaga sovg'amiz bor. Мама милая моя. Mama milaya moya. Aka tayyorlab kelgan so'xshidan kishi qo'shgan. Tayyor bo'lsa 1, 2, 3 boshladik. Xo'p, birinchi biza qarsaklar. Ikkinchi qizimiz. Uchinchi bolamiz. To'rtinchi. 5-inchi, 6-inchi. Opasini yaxshi ko'radigan bola. Birinchi qizimiz, a? Birinchi qizimizda ko'proq bo'ldi menimcha. Qarindoshlari ko'proq o'xshaydi birinchi qizimizda. Ading kim aytingiz? Ayşe. Aysha. Kim bilan kelding? Anam bilan. Enang bilanmi? Молодец. Enasi bilan kelganlar kam bo'lmaydi. Ina yana bir isboti. Eng zo'r raqs deb Oyshaxonniki tan olindi. Oysha xonimiz ham Marjona supermarket jamoasidan yana yutuq podarkasi. Qasdlar bo'lsin. Oyshaxon, hop. Aysha. Marjana Supermarket komandasidan yana maxsus podarka. Kayfiyatlar zo'rmi? Isas. Qo'shiq aytib bilasanmi? Qaysi qo'shiqni bilasan? Камина все с утра. Kamina 6 утра. Камина все с утра. Я тафасилятая. Гая вазания дива. А тебе, моя, я забуду скорее. Молодцы, qarsak bo'lsin. Ya Alyonushkani aytamiz, to'g'rimi? Demak, jimlik, ketdik. Aynanana ya teb ya люблю. Oy yondirar ekan bu go'zal tuyg'u. Ikkita yuzi qip-qizil Alyonochka. Sen menikisan endi всё-дочка. Rahmat. Bu qo'shiq aytishni bilinman deb turganlar qayta zo'r qo'shiq aytdi. Doyi, oqtiqmadi. Qo'shiq aytib bilami? She'rlarga aytmoqchidek, she'rlarga ayt. Yo'q, qo'shiq kerak bizlarga doyi. Ayt, qo'shiq qaysi qo'shiq bilasan? Samas aylading, meni yuraklamga ikki aylading. Otang ham bilmasa-da shu vaqtgacha qo'shiq aytib bilishingga ishonaver. Otang o'zi bildi. Doyi, gap yo'q, молодец. Xo'p, adingiz kim? Abu Bakr. Non qo'shiq aytamiz bugun, gullatamiz bela, non qo'shiq bilan. Ebeladesni. Nima dedi? Ebelades. Bo'ldi, aytavergan, eshitib topamiz nima bo'lgan. Ha, ketdi. Ebelades la sochinu banapiso dinali pericosa huani corazo rakki ajunesedaso. Молодец, gap qarsak bo'lsin shu bola. Bola, adingiz kim? Abdulaziz. Nima qo'shiq aytamiz? Bilma. Au. Alyonushka urib beraverasizmi yazsam? Yo'q, yo'q, Alyonushka bo'lmasin. Tak, nima qo'shiq bilasan o'zi uka? Bilma. Yomg'ir yog'aloq, yam-yashil o'tloq. Bilasanmi shu qo'shiqni? Aytamizmi shuni? Yarmini bilaman. Ayt shuni yarmini. Qadarkani yarmini men ham qilaman, sen yarmini bilasan. Hazil, hazil. Demak, yashnasin dala. Hey! Davay, davay, boshından hammamiz birgalikda aytamiz. Yashnasin dala. Hey! Ochilsin lola. Rahmat. Muhammad Ali, nima qo'shiq aytamiz? Ananay. E? Ananay. Ha, aynanay dedim ya men. Sal. Shundaysan, nima deb eshitganim gap yo'q. Rahmat. Ananay. Apple. Bu çenelik iniş oldu bu arada. Bu dum shu stream olagandan. Diqqat etamiz, diqqat etamiz. Akajonlar, shouimizni sharti shundan iborat. Mashinaning detallari bor-ku. Patchamda mashina bormi? Bor, to'g'rimi? Mashinaning detallarini kim ko'p aytsa utadi, to'xtatgan 3 saniyamiz o'tizadi. Boshladik. Ketdi, hop. Rul, Balon, скорость, tormoz, тормоз, тормоз, на, аккумулятор. Tormoz deganda Suhrob bir imda bo'ldi. Mashina tormozini aytdi Suhrobek. Akkumulyator dedilar, ham davom etamiz. Kapot. Duringlar, o'chatma, o'chatma. Men o'zim mikrofon tutaman, keyin aytasiz. Apka nima dedingiz? Bufer, Bufer, Kapot, Qo'porib oldi, to'g'ri. Боковой, сиденье, сигнал, ремень, 1, During, during, during. 2, 3. Rahmat. Baxtigul akamiz g'olib bo'ldi. Bir chiroyli qarsak bo'lsin. Akasidan xafa edamiz. Rahmat qatnashganingiz uchun. Patcham ayting, mashinani o'rgatsinlar. Ukam zo'r biladi ekan-ku. DJ Munisni shaxsan o'zlari shu yerda. Balajonlar 15 daqiqa o'ynab kulamiz, настроение ni zo'ratamiz va shoularimizni davom ettiramiz. Sharni kim birinchi shishirib yorishi kerak? Shart tushunding. Dırnak dikish yo'q. Dilshod qarab turasan. Ishon taraf seniki 4chisi, 3chisi manga olavering gavda loyiq. 3'e 4 bo'ladi bizlar. Gap yo'q. 1 2 3 ketdi. Hop, g'olibimiz ko'rdingizlar. Adisi kim? Layla g'olib bo'ldi aynan. Hammani ko'zini oldida. Hop, podarkani tarqatamiz kanallara. Polvon o'g'il bolalar orasida ish bola ikkinchi etib yordi. O'g'il bolalar orasida birinchi, qiz bolalar orasida birinchi etib oladi. Hop, unda ikkiga bo'linadi komanda. O'g'il bolalar Yo'q, orasida. to'xta. O'g'il bolalarning ichida hop bo'tdi, lekin o'g'il bolalarning ichidan bu qiz bola bo'tdi-ku. Yaxshi. Uni hech baho beramiz. Yaxshi, gap yo'q. Qiz bolamiz. Qarsak bo'lsinmi? Geling ag'a, ne naz etdingiz voy boy, geling. Qani, banda o'zim tanlayman. Kim bor banda? Geng, brat, geng, qo'l ko'tardingiz. Ava, geng. Geng. O'zbekiston gerbida brat gap bo'lishi mumkin emas. Shu sharti shu iminnin ayollarimizni, masalan, ayoliza biyma ep bergan vajlaringiz bor, masalan, ayollar ishlatadigan vajda. Oylikda ketadi omdan, har oylikda bir 500-600 ming so'm rasxodga chiqib ketadi om. Shu vajlar. Shu vajlarni birim-birim aytamiz, kim to'xtab qolsa, o'sha odam utizadi. Shart tushunarlimi? 1 2 3 Azizbekamizdan boshlaymiz, ketdi. Gul. Gul. Isig'a. Pirojni. Yo'q, yo'q, ayollar ishlatiladigan narsa. Pomada, pomada. Pomada. Lak. Braslet. Ba'zi ishlatadi-ku. Braslet. Uzuk. Uzuk. Tush. Tunnel deymi? Tonalni, tonalni. Yo'q, og'am nima dedi? Og'am nima dedi? Tunnel dedi. Tunnel. Biyma uni nima javob bermayapsiz o'xshidan. Biymam shudami? Lekin bordi, deyib bordi shu. Bo'ldi. Tidan boradi. Timi, timi Isoq ketdi. Fen. Gel. Gel. No, pasuda gelmi? Hey, gap yo'q, unamayaplar shu dedi. Isoq, gap yo'q. Shampun. Shampun. Jenskiy shampun, ey. Nima dedi? Parashok, jenskiy. Parashok. Ishlatadi kuxnida. Biyim kuxni bilan kir mashinadan chiqib ketdi o'xshidan. Gel, parashok. Ketdi. 1 Gubka. Gubka. Kalam. Ko'zni bo'ydan. Kalam, ko'z Kalam, bo'ydan. kalam. Kiprik. Nimani? Voy. Kalgotki. Kolgotki. Kolgotki. Ha, mumkin emasmi? Yo'q, mumkin, men nima dedim? Seni keling. Noski esa. Ha, midalashchakmiz, midalashamiz bizlar ham. Giyim. Giyim. Dvoyka. Yuzik. Aytildi. Ben brasletni aytmadim. Yo'q, abban tarafning. 1 1 2 Soch. Yasama soch. Ha, ulama soch, ulama soch. Amalladi, amalladi. Fen. Fen Yo'q, aytildi. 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 Sepish ham aytildi. Ava, biroz sepish og'am aytdi. 1 Shampun. Shampun ham og'am aytdi. 2 Ha, ya, gel boku. 3 Gel, no. Gel. Gel. Ha. Gel deyiladi dusha. O'tadi. O'tik soch tekizdi. Soch tagizidan o'tik, hisob. To'xtang. Biyim shu odam og'a. O'tik. Polni o'zingizga pak qo'ysam masalan, bu hammasini taxlab qo'y. Gap yo'q. Davom etamiz. 1 Ne? Duxi. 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 Zakolka. Yaxshi. Men aytdik. Yo'q. Bilmayman, bilmayman. Ha? Men aytdik bu. Pomada aytildi. 1 2 3. Rahmat. G'olib. Bir qarsak bo'lsin. Men Suhrobbek bir narsani tushundim. Ikki og'am ham oilabop. Ayollarini dim yaxshi ko'radigan bolalar ekanlar. Ikkisini ham g'olib deb hisoblayveramiz. Deng bo'ldi lekin jang akalar. Bo'ldi. Og'a, o'g'lizmi, qizizmi? O'g'lim bor. O'g'lizmi? Og'a, sizning? O'g'lim qizmi? Qizang. Ikki og'am ham g'olib bo'ldi deb e'lon etamiz va eng ulli podarkalardan o'g'il bola bir podarka, qiz bola bir podarka. Одиночкасini berardi. Muhammad Ali, kim bilan kelding? Anam bilan. Enang pensiyadan 1-2 so'm beramisan? Ova. So'm beradi. 2 5. 2000 so'm, 5000 so'm, 7000 so'm mo'shchi. Zincha so'm pensiya oladi enang. 5 milyon 5. 5 milyon pensiya oladi enam, qani enam? Enam nerede meni? Enam. Ah aynanistan. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana bir vaqt kerakmi? Ana bir tiyin bermaysiz bu pensiyada. Podarkalar zo'r bo'ldi. Rahmat ana. Ot ochish o'yini bo'ladi. To'xtatib chiqib ketadi. Birinchi Dilshoddan yaxshi Dilshoddan boshlayman birinchi. Dilshodni. Do'stonbek. Do'stonbekka. Kamola. Qarash berash. Kamola. Yarmi bo'lashadi. A. Asal L L Asal. Lola. Lola A. Anaxon. Anaxon N. Nargiza. A. Asaloy. Asaloy. Y. Ami? Asaloy Y. Nigina A. Ipga yana A. Ketdi. Aslzoda. Aslzoda. Aslzoda A. Aslbek. Aslbek aytildi. Aslbek aytildi. Aytildi. Xo'p, ikki odam qoldi. Aslbek. Yetib qolmaysiz, prizimiz bor. Adan akam. Afruza. Aytildi. Afruza aytildi. Afruza aytilmadi. Aytilmadi Afruza. Afruza aytildimi, aytilmadimi? Aytildi, men eshitdim. Afruza aytmadingizmi? Ma qarang. Adam bir odam aytsangiz bo'ldi. Amira. Amira. Mutlaq g'olibimiz. Chempionimiz. Gap yo'q. 1 2 3 4 5 6 7 odam. Ana endi eng asosiy sovg'amiz shahrimizga yangi brend kirib keldi. Hoppers Pamperslari. Mana prinsipkasi ichida bo'ladi. Koreyskiy pishirib bermaydi, allergiya bermaydi. To'g'rimi? Ava. Sinab ko'rdikmi? O'zimizda emas, bolalarimizda sinab ko'rganmiz. Sinovdan o'tgan eng zo'r pamperslardan birisi Hoppers Xorazm. Hoppers Pamperslari. Hoppers Pampersi. Umrunda podarka olmagan ekanlar 1-iyun kuni. Bugun shu an'anaga nuqta qo'yamiz, Suhrobbek. Xo'p, ichasisan. 16. Sendan do'stim? 17. 17. 18 do'ma. Xorazmdan bormi shularman bellashadigan bizadan. Bormi edak 16-17 yashar. Tez aytishni birga aytganda aytsangizlar, eshitib olinglar. Bir tup tut, bir tup tutning tagida bir tup turib, bir tup tutning tomiri, bir tup turibning tomirini tutib turibdimi, bir tup turibning tomiri, bir tup tutning tomirini tutib turibdimi? Degan tez aytishni ayta olmaysizlar, bilaman. Uni bilaman, ayta olmaysizlar. O'shaning uchun yashasin Sasha. Yashasin Sasha tez aytishini kim ko'p va ravon aytsa, o'sha g'olib deya e'lon qilinadi. Tayyormizmi? Yashasin Sasha, ketdi. Yashasin Sasha, yes. Sha bilan boshla. Markazroqqa kelamiz, markazroqqa. Zalik, chuqur nafas ol. Yashasin Sasha, ketdi boshından. Yashasin Sasha. 05 yarim marta. Bo'ldi, vsyo. Uka, yarim marta aytding, Zalik. Yashasin Sasha. Tayyormizmi? Qayerdan edingsan? Farg'onadan. Farg'onadan. Yashasin Sasha, ketdi. Yashasin Sasha, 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 yashasin Sasha. 7 marta. Yashasin lekinli aniq. Odam kim edi? Nodir. Nodirbek. 7 bo'ldi. Zalik Farg'ona borganda maqtanib edi, Xorazmga borib tez ochish bo'yicha rekord qo'yib ketganman deb. Albatta. Ismingiz kim singlim? Lazzat. Lazzatxon. Yashasin Sasha, bilamiz, ang. 1 2 3. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Yes, yasasin, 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 assassin, create, go. 1 2 3 4. Zalik, ayol kishi yana bir imkoniyat beraylik. Bor, imkoniyati bor. Yashasin Sasha, yasasin emas, yashasin. Ha, siz ham Nukusdanmi? Qoraqalpoqcha ayta qo'ychi. Yashasin Sasha, oxirgi imkon ketdi. Yashasin Sasha, Rahmat, gap yo'q. Davom etamiz. Jizzax, Farg'onani ko'rding, 7 dan aytdi. Qara lekin qaytib ketasan. 1 2 3 ketdi. Yashasin Sasha, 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 yashasin Sasha. 10 10. Qarsak bo'lsin bir dana. Uka, Xorazm Farg'ona yo'nalishida poyezd qo'yilgan, 810 ming so'm biletni olasandan, injabi 3 donatam raftam guftam. Gap yo'q, 10 dana Jizzax. Singlimiz nerda? Qoraqalpoq. Qoraqalpoqsanmi? Yashasin Sasha. Ketdik. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. 3 dana. Yo, men 4 ni sanadim. Gap yo'q. Umrimda 1-iyunda podarka ko'rmayman. Bolalarga boshda podarka beramiz. Yomonimdan. Dilshodbek Banday bilan maxsus podarkalari. Ozgina buni ichida ichimliklari bor. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Bir dana. Shu 5 g'olib ham o'sha Marjan supermarketi yonida yana akalarimiz aytib turibdi, g'olib bo'lsa dedi, mendan morojniy dedi, 30 dedi, viloyatdan ham bo'lsa dedi. Mazzasidan dvoynoy aytib, o'rab chiqarib beraman. Morojniymi? Morojniy. Xorazmcha morojniy. Xorazmcha morojniy. Qatnashmoqlar. Prosta qo'l. Prosta qo'l qatnashmoqlar. Xo'p. Dim tez halatamiz endi. 1-iyunda görüşguncha salomat bo'ling. Do'stlar, ko'rdingizlar, atmosfera вообще bomba bo'ldi. Biz kutgan darajadan ham ko'proq bo'ldi. Bolalar dim ko'padi. Orzudagi to'y jamoasi shuni katta shu konsertlarda qo'ldan kelgancha shu xalqimizga, yurtimizga yordam berishda astoydil harakat qiladi. Kimga shunday xizmatda kerak bo'ladigan bo'lsa, yana nomerlarimiz Orzudagi to'y jamoasi hamisha xizmatga tayyor. Indiki yil xudo xolasa 2027da 1-iyulda bundan ham katta, bundan ham zo'r bayramni Orzudagi to'y jamoasidan va Marjon supermarketdan kutib qolinglar. Xo'p, do'stlar, bugungi shouimiz kutilgandan ham zo'r bo'lib o'tdi. Organizatorimiz Orzudagi to'yga katta rahmat. Bosh homiylarimizga katta rahmat. Kutilgandan ham zo'r bo'ldi. Har yilgi an'anamizga muvofiq bu yil bundan ham ko'proq natijalarga erishdik, ko'proq odamimiz keldi. Biz ham bundan xursandmiz. Bugungi shou konsertimiz ham zo'r bo'lib o'tdi. Masalan, Marjon supermarketini organizator Orzudagi to'y jamoasiga alohida rahmat. Har yili постоянно kelamiz shu konsertga. Suhrobat dushi bo'lib o'tdi. Bu yil ham yana ko'rganlaringizdek, DJ Munis ham hammoqidek mehmonimiz, ham mezbonimiz, постоянно cho'kka o'zi o'tyapti. 40 parasan ozgina. Kuzatishda davom etinglar. Marjon supermarket, Orzudagi to'y har doim birga. Let's go. Hammoqidek Bobur. Operator ham rahmat. Demak, chertibdi. Aqldan qo'yib berasan ba'zi bir. Ranglarni qo'shiq aytib qo'ying lekin Abdushi.